Обед ga ham bir nima yeymizmi? Yashang, kelinoyi. Shu uyga kelin bo'lib tushgunizcha hamma ishlarni o'zim tong sahardan turib qilganman. Qachon? Siz u payt uxlab yotardingiz. Doim shunaqa, ishim ko'zga ko'rinmagan. E, tur, обед bo'ldi, 1 bo'ldi. E, qiz deganim shunaqa sasib yotadimi? Bir chelak suv olib kelaymi? Olib kel. Tuf. Oyijon, o'choqni oshi shirin bo'ladi deganingizga o'choqda osh tanladim. To'ppa to'g'ri. Man завтрак ka tuxum qovurish kerak bo'lsa ham shu o'choqda qovurardim. Rostdan. Qachon? Agar bizda bo'lmasak, ana shu uchastkani man qurganman deb aytadi buni. Ona, qizni ovqat qilib yeysimi? E, itga berib yubor, yana bansaga yotadigan ahvolim yo'q. Baq, baq, baq. Ey, yo'qoting, ey, qo'shni kuchiga bering, ey, o'ldirasizmi? E, davringizda yashayapsiz, kir mashinalar ham ko'payib ketdi. Meni davrimda bormi? Eh, kir mashinalar qayoqda edi? O'zi maktabni bitirdi, buni davri qachon edi? E, olibda sassiq. Paypog'ini yuvmaydimi? Aka, xola больница ga tushib qolibdilar. Ovqat qilib berganmidik? Atiga bir kosa.